shu 3 ta narsani tushunib yetganimdan keyingina hayotim o'zgarishni boshladi. Birinchisi, o'zimni hayotim uchun o'zim javobgarman. Hech kim orzuyimdagi hayotni meni o'rnimga kelib qurib bermaydi. Men xohlayotgan narsalarni, meni maqsadlarimni, meni orzularimni hech kim meni o'rnimga kelib ishlab olib bermaydi. Ikkinchisi, meni hech kim yaxshi ko'rishga majbur emas va men ham hech kimga yoqishga majbur emasman. O'zimni hayotimda o'zim yashashim kerak va o'zimni qarorlarim, o'zimni xatolarim natijasida paydo bo'lgan hayot meniki va bu qarorni mustaqil chiqarishim kerak. Uchinchisi, muvaffaqiyatda hech qanaqa siri yo'q. Qanaqadir bitta knopka yo'qki, biz muvaffaqiyatli yoki omadli bo'lib qolamiz. Haqiqiy muvaffaqiyatga mehnat, qiyinchiliklar va xatolar ortidan qilingan xulosalar bilan yetib borilar. Albatta, bular meni shaxsiy fikrim va shaxsiy xulosalarim. Aslida shunaqa degani emas.